Adajon, kechga nima ovqat qilay? Nozigim, nima bo'ldi? Parchalam, nima bo'ldi? Sen hech narsa qilmadingmi, Nozigim? Ha? Yo'q, qornim ozgina tegib ketdi-da. Endi sizni ozginangiz ham anchagina-da, kelin. Qarang. Xafa bo'ladi deb ham o'ylamaysiz, ada. Hozir Metal Martga shundoq telefon qilaman, 2 soatga qolmasdan yangisini o'rnatib ketadi. To'g'ri, to'g'ri, san tanishing ko'p. Chunki boshingga ko'p tushganda singan ko'p narsa. Chaqir. Qo'ydali chiroyli chiqibdi. Uni nomini nima deding kompaniya? Metal Mart. Nima? Metal Mart, ada. Ey kelin, siz suyanmasdan o'tib ketavering. Ehtiyot bo'ling. Chekka Nozigim man. E, hijolat olmang tog'a. Ustiga irg'ib yuborsa ham hech narsa bo'lmaydi. Bundan tashqari 10 yil garantiyamiz ham bor, 1 yil servis xizmatimiz ham bor. Buningiz haligi yomg'ir, qordan unaqa bo'lib ketmaydimi? Yomg'irga ham, qorga ham chidamli, issiqqa ham, sovuqqa ham chidamli. Andijondan Xorazmgacha filiallarimiz bor. Yaxshi, yaxshi. Nozigim! Ana yana bittalar siz. Menga qarang. Siz mana shu nervikadan stol qilib bera olmaysizmi? Bunaqalarni ham qilib beramiz. Ha, yaxshi. Bu ketishda butun uyimni nervikadan qildiraman shekilli.